agar yo demasiz, yana shogirdlikka qabul qilsiz. Sen ularga hech qachon yaxshilik tilamagansan. Ismoil, o'ziga kelsa, sizni ham, meni ham taqalatib ketadi. Yo'g'iga cho'zishdan foyda yo'q. Bo'yni tezlashtirib yuboramiz. Nimaga biz aka uchun qaror qabul qilishimiz kerak? Uylandingiz, men ertaga uylanishga ham tayyor. Diyor bilan Zulayxona to'yini tezlashtirib yuborsak. Sen meniksan. Bitta tuzuqroq kotiba top bersang-chi, zo'rini topgan. Yangi kotibalarni ko'rding. Yo. Assalomu alaykum. Diyor, Ismoil seni tanimagan bo'lsa xafa bo'lmaysan. Umid qilamanki, siz ham o'zingiz sevmagan inson bilan turmush qurishni xohlamaysiz. Qaysi idoradanman dedingiz? Ichki ishlardan, jinoyat qidiruv bo'limidanman. Ismoil. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Ismoil? O'tiring, marhamat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Biror bir narsa buyurarmiz? Yo'q, yo'q, rahmat. Hojat yo'q. Qaysi idoradanman dedingiz? Ichki ishlardan, jinoyat qidiruv bo'limidanman. Jinoyat qidiruv bo'limini tergovlar shunaqa joylarda bo'layaptimi hozir? Yo, buni norasmiy uchrashuv deb qabul qiling. Sizni bugun bu yerda chaqirishimdan maqsad dildan suhbatlashmoqchiman. Ha. Gapni ochig'i, siz meni yaxshi tanimasligingiz mumkin, lekin rahmatli otangiz Ikromjon aka meni yaxshi tanirdilar. Ko'p suhbatlarda bo'lganmiz. Tergovga juda ham ko'p foydalari tegdi. Lekin afsus, ta'ziyamni qabul qiling. Endi sizni bu yerga chaqirishimdan asosiy maqsad sizga o'xshash yaqinlarini yo'qotgan insonlar ko'p holatda alamzada bo'lib bilib-bilmay qasd olmoqchi bo'lishadi, har xil nojo'ya harakatlar qilishadi. Ruschasiga samosud deydi bu narsani. Jinoyat kodeksida samosud uchun ham jazo belgilangan. Men sizni jazolashni xohlamagan bo'lardim. Qolaversa bizni vazifamiz nafaqat jinoyatchilarni jazolash, balkim jinoyatni oldini olishdir. O'sha jinoyatni oldini olish vazifangiz. Dadam o'ldirib ketishayotganini qatta edi. Uyam kumayli. Dadamga suiqasd qilishganiga 1 yil bo'ldi. Men xabar topishimcha jinoyatchilar jazolanish yo'lida tursin, hali topilmagan ham. Keling shunga vazifalar haqida gaplashmay qo'ya qolaylik. To'g'ri, tergov hamon davom etmoqda. Sabab bizni qo'limizda hali aniq dalillar yo'q. Jinoyatchini qopda bo'lgan, u juda ham yaxshi tayyorlangan, biror joyda barmoq izlarini ham qoldirmagan hatto. Tayinli biror narsaga erishmadik, lekin tergov davom etmoqda. Lekin biz hali kalavani uchun topganimiz yo'q. Sizning ahvolingizni juda ham yaxshi tushunib turibman. Otangiz hayotmilar? Ha, shukr. Unda siz meni tushunmaysiz. Xavotirizga keladigan bo'lsa, samosud haqida. Bu taraflama xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Buni qilish niyatim ham yo'q. Chunki men hali hech narsani eslay olganim ham yo'q. Tushunaman, xotiringiz hali to'liq tiklanmagan, lekin biror bir narsa esingizga tushsa, arzimagan kichkinagina narsa tergovga katta yordam berishi mumkin. Iltimos, menga qo'ng'iroq qiling. Bu mening tashrif qog'ozim. Xohlagan paytingiz qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Xo'p, men biroz shoshib turgandim. Boshqa gapingiz yo'qmi? Yo'q. Jinoyatchilar haqida biror bir ma'lumot bo'lsa, aloqaga chiqarsiz. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling.
Menga qara. Sen Ismoil akang bilan hech xoli joyda gaplashdingmi? Yo'q. Bugun ishxonasiga borganingda ham oldida odam bormidi? Ha, bor edi. Demak, uni fikriga ta'sir qilishyapti. Sen u bilan xoli joyda gaplashishing kerak. Faqat ikkalinglar yolg'iz. Unga aytasanki, sizni xotiringiz yo'qolgan. Men uni tiklanishiga yordam beraman. Keyin hamma haqiqatni o'z bilib olasiz, deb aytasan. Sen bilan ro'yxat qilamiz. Qayerlarga borgansizlar? Nimalar qilgansizlar? Yana birga o'sha ishlarni qilasizlar. O'shanda xotiras qaytadi. Sizlar yana birga bo'lasizlar. Bilmadim. Ish berarmikin? Aniq ish beradi. Lekin avvaliga seni kayfiyatingni ko'tarish kerak, o'rtojon. Yoshligingda esingda ham qayerga borardik? Yo'q, bog'ga borardik. Yur, seni o'shitga aylantirib kelay. Mayli. Assalomu alaykum. Chaqirtirmadingiz Shomurod aka? Ha, ke. Senga birinchi topshiriq. Mana bu buzilishi kerak bo'lgan uylarning ro'yxati. Uy egalari bilan gaplash. Ularni uylarini sotishga ko'ndir. Xo'p, bo'ladi. Kechki payt ko'rishamiz. Xo'p, rahmat, yaxshilik. Bo'pti. Assalomu alaykum onajonim. Va alaykum assalom. Ha, bolam, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zingiz tuzoqmisiz? Ha, rahmat. Tinchlikmi? Yo, tinchlik bir. Ovozingizni eshitgim keldi. Voy, bolam, ey. Haligi dadam qanaqa odam bo'lganlar? Dadang juda olijanob inson edilar. Hech kimga yomonlikni ravo ko'rmaganlar. Hammaga mehribonlik qilgisi kelardi. Bir olijanob, oqko'ngil, qo'li ochiq inson edi. Katta rahbar bo'lsa ham manmanlikni bilmasdi. Kibr nimaligini bilmagan kamtarin inson edi. Hammani og'irini yengil qilgisi kelardi. Kattami, kichikmi, boymi, kambag'almi, unga farqi yo'q edi. Hammaga birdek qarardi. Mehribon edi. Bizni xursand qilish uchun qayerlarga borardilar? Bog'ga borardilar. Bog'da o'zlari ham sizlarga qo'shilib mazza qilardilar. Ha. Qayiqqa tushishni yaxshi ko'rardilar. Eshkak eshishni yaxshi ko'rardilar. Sizlarni qayiqqa o'tkizib mazza qilib ko'lda eshkak eshardilar. Bir singillarimni xursand qilib aylantirib kelmoqchiman. Bog'ga boraman. Xolisiz, sizni ham olaman. Meni qo'ysangchi. Men endi uyda o'tiray. Mayli, bolam. Yaxshi o'ynab kelinglar. Xo'p, bo'ladi, onajonim. Yaxshi o'tiring. Yomon bo'pti. Doston, endi seni kelay.
Neymen gelin bu erken? Dostum, bul ay. Boptu, ben onun gibi şükret edin. Şükret. Fakat onun gün günü eti orma yine. Dostum, sen ama ait, bize ama ait yapmış bu. Ben hem bile ben indi. Fakat ben bile diyenlerimi sıla getip bu muydu de? Bop değil tu. Kelile sen fi geçeceğimiz. Zor fikir, kani? Hop. Kani? Başını al. Silfini hem beri getip deyin. Ake, uzun, burada. Hı hı. Anu. Ake, assalamu alaikum. Nafise yakşı mısa? Hı, yakşı. Wa alaikum assalam. Uzis yakşı mısa? Hayırda sen? Okuşta. Dersin tügedi mi? Ha, tügedi. Nasibe hayırda? Uyam okuşta basa gerek. Uyam ders tügegen ha? Hı, benimce tügegen. Bo'ldi. Tayyor bo'lib turinglar, men hozir o'qishingizga boraman. Sizlarni olib ketaman. Qayerga boramiz? Zo'r joyga boramiz. Bir aylantirib kelaman. Bu sir, surpriz. Nimaga? Gapirsang-chi. Xo'p, bo'ladi. Qachon kelsan bo'lmasa. Alo, xo'p opa. Nasiba qayerdasan? Darsda men qatta bo'lardim. Tugadimi darsing? Ha, tugab qoldi. Tinchlikmi? Akam kelayotgan ekanlar bizni olib ketishga. Qayerga? Bilmadim, aytmadilar. Yomon to'chindilar. Sen bormisan? Surpriz dedilar aniqroq. Men seni asosiy chiqish oldida kutaman. Xo'p, hozir chiqaman. Tinchlikmi kech qilib? Mayli bolalar qizlar. Men ketishim kerak. Ertaga ko'rishamiz. Voy, nimaga ketasan? Birozgina o'tirgin. Yo'q. Akam kelyaptilar. Qayergadir borar ekanmiz. Mayli, akasi kelayotgan bo'lsa keta qolsin. Bo'pti. Mayli, yaxshi. Xayr, ertagacha. Mayli, qol. Ertaga ko'rishamiz. Akam kelyaptilar dedim. Birozgina o'tirgin. Mayli. Mayli, xayr, borgin. Ketib bo'lgan. Ey, yaqinda yangi partiya mol keladi. Eski pullarni yig'san tezroq. Bo'ldi, xo'p. Dostonni nima qilay? Qarzlari ancha ko'payib ketibdi. Avval tezroq. Ne olmading shu paytgacha? Siz indamaganingizga o'zingiz gaplashasiz suni quluv bilan. Yo'q, gazini ber, telefon qil. Alo, kelyapsanmi? Ha, bo'la qo. Ha, keldingmi? Ha, qatki borar ekanmiz, aytdilarmi? Yo'q, aytmadilar. Surpriz dedilar. Ha, mayli. O'zi tinchlikmikan? Bilmadim. Xo'sh, kesinlar bilamiz. A, bo'ldi, ana kelyaptilar. Raqqa. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Yaxshi o'qib chiqdinglarmi? Aka, qayerga boramiz? Zo'r joyga boramiz. Men sizlarni zo'r joyga olib boraman. Bir yoshlikni eslaymiz. Tayyormisizlar? Ha. Ketdik. O'rta. Bo'pti. Qo'ymaysan de sana. Kim? Nima bo'ldi? Do'sto, tinchlikmi? Men hozir kelaman. Tinchlikmi? Yana bormi hayot? Ha. Bo'pti, aytib berursen-chi. Bo'pti, unda sen. Sen qo'shiq aytib beraqa. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Do'sto, yaxshimisan? Yaxshi, o'z yaxshimisiz aka? Bo'tdi sani deb akalardan gap eshitib qolganmiz. Qachon kelasan? Boraman. Okay, shukrlar. Ey, menga qara. Sen borasan-da. O'rtoqlaringni aldiysan.
o'rtoqlaring bilan hazillashasan. O'zi necha safardan beri kelaman deb kelmayapsan? Bilmadim. Men senga yosh bo'lamanmi? Qarzlaring ham ancha yig'ilib ketgan, xabaring bormi? Xabarim bor, aka. Yopaman hammasini. Yopishi aniq. Gap qachonligida? Cho'zganing sari protsent oshayotibdi. 2 kun muhlat, tushundingmi? Kesak kelding. Bo'lmasa biz boramiz oldinga. Biz borsak nima bo'lishini bilasan-a? Bilaman, aka. O'shanga qarab ishingni qil. Bo'pti. Ha, shunaqa gaplashuvri bilan. Ularni bo'sh qo'yib bo'lmaydi. Ey, zerikmadilaringmi? Odamlarni zaharlab. O, pul kelib turibdi-yu, zerikamizami? Pul kelib tursa, men hech qachon zerikmayman. Lekin hamma narsani pul bilan o'lchavermaydi-yu. Men masalan, hamma narsani pul bilan o'lchayman. Do'stlikni, misol uchun, oilani. Ey, faylasuf. Sanchi undan ko'ra bitta kitob yozdim. Bekorchilikda ozod bilan o'qiymiz. Men bunaqa o'zingdan eshitish qiziq emas, dey. Agar men kitob yozadigan bo'lsam, axat qayman nima ish qilar? Kino oladi. Nima gap, tinchlikmi o'rto? Yomon bo'ldi deylar ekan. Ey, uni hal qilamiz, xavotir olma. Endi nima qilaman? Zo'r narsa o'ylab qo'yganman. Aytaman senga, o'rto. Tezlashtir uni. Yangi mijozda topish kerak. Xavotir olma. Ana keldik. Shu mi surpriz? Ha? Aka, biz yosh bo'lamasmiz-ku. A bir eslimizda yoshlikni. Qani qani yuraylik, ketdi zo'r bo'ladi. Man omon, lekin sendan darak yo'q hamon. Meni xato o'ylamaysan sen. Hayoting farovon. Kelmaysan birdan, sezmaysan nedan. O'ylamaysan ahvolim, yolg'onim, zolim. Ko'rmaysan sevgim, so'rmaysan holim. Axir seni deya majnun derman namon o'zim. Ikkimiz kezaylik, samolarni biz yo'lda uchaylik. Yulduzlar ichra kel. Lekin sendan darak yo'q hamon. Ahvolim yanada yomon, kelmasam hamon. Naq shunchalar beshafqat bo'lar go'zallar. Aliyor Baxtiyorovich, mana qahvangiz. Rahmat. Afrozaxon, qo'lingiz dard ko'rmasin. Rahmat. Qiynalib qolmayapsizmi? Yo'q, qiyin ish o'zi yo'q ekan-ku. Yaxshi. Agar ruxsat bersangiz, bugun vaqtliroq ketmoqchi edim. Nega endi? Birinchi ish kunidan-a? Bugun bir do'stimga yordam kerak bo'lib qoldi. Shuning oldiga borishim kerak. Siz shunchalik mehribonmisiz? Hammaga yordam beradigan? Hammaga emas, faqat yaqinlarimga. Demak, biz ham sizga yaqin bo'lsak, bizga ham yordam berar ekansiz-da? Albatta. Axir shunga keldim-ku.
Joni sağ bo'lsin. Mayli bugun borib do'stingizga yordam bera qoling. Yaxshi etib oling. Rahmat. Shukrligi tushma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hayotingiz oldinda. Hamma narsani eslatasan, siqilma. Bilmayman. Sen uni taqdirisan, tushun, ishon. Sen boshqatdan urinib ko'r, hammasini boshidan boshlab ko'r. Eslolmayaptilar. Eslaydi o'rtajon, eslaydi. Nega eslamaydi? Hammasiga harakat qil, eslatishga harakat qil. Yur, ketdik. Voy. Voy. Ana ko'rdingmi taqdiring o'rtajon? İsmail akam ku. Rostdan İsmail akam. Bor oldiga o'rtajon, bor oldiga hammasini aytib shoshman, nima deyman, bori. Eslatasan hamma narsani, ustani ko'proq ko'rish kerak, yonda ko'proq bo'lishing kerak. Yo'q, menimcha kerak emas. Bor, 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 ko'p gapirma. Bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Xizmat? Sizda muhim gapim bor edi. Men bugun singlar maylanishga olib chiqdim, deb oilaviy dam olishda edim. Hozir gaplashamiz. O'shanga ertaga ofisga keling, bafurja gaplashamiz. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Aka! Nima bo'ldi? Nima bo'ldi, o'rtajon? Yur, keyin aytaman. Nima bo'ldi? Yaxshi unda. Xabarlashamiz. Assalomu alaykum. Shomrod aka, yaxshimisiz? Ha, tushunarli. Yaxshi. Yaxshimisan? Ha, rahmat. Tajamayapsizmi? Xo'sh, nima bo'ldi? Ishlaringizni bajardim, mana hujjatlari. Mhm. Odamlar bilan gaplashdim. Deyarli hammasi rozi. Lekin shu siz Murotaxon oyoq tirab oldi. Sendan oldin ham boshqasi kelgan. Unga ham yo'q deganman. Sotish niyatim yo'q dedi. Murotaxonni taniyman. Menga ham xiralik qilgandi. Boshqa chora ko'rishga majburmiz. Sen haligi hujjatlar bilan shug'ullangin. Bu yog'ini o'zim hal qilaman. Ish bo'lsa yana chaqiraman. Xo'p. Boraver. Bo'pti. Otaxon. O'zingiz majbur qildingiz. Voy, asalim. Zuleyha opa, sizni ko'rishga keldik. Rahmat. O'zolim, siz doim kulib yurardingiz. Oxirgi payt faqat xafa bo'lib yuribsiz. Tinchlikmi? Nima bo'ldi sizga? Qo'yaver. Ba'zi bir sabablari bor. Yaxshimisizlar o'zingizlar? Voy. Всегда улыбайтесь, не грустите. Assalom. Ana. Maza qildiga. Ha, rahmat aka. Arzimaydi. Men o'zimga ham juda ham yoqdi. Endi tez-tez uyushtirib turamiz shunaqa narsalarni, xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Akano parkdagi qiz. Xo'p. Nima parkdagi qiz? Yo'q, sizga nima dedi? Yo, bir tayinli gap gapirmadi. Bir ikki marta ko'rdim qattadir, lekin eslolmadim kimligini. Sizda muhim gapim bor dedi. Endi hozir singillarim bilanman, dam olishda, oilaviy, shunga ish masalasida gaplasha olmayman. Ertaga ishxonamga keling, bafurja gaplashamiz dedim. Tashrif qog'ozini berdim. Shu. Sen tanisanmi qizni? Yo, tanimayman. Oldizga kelib nima degan ekan deb qiziqdim-da. Mayli, bo'lmasam sizlar kiraveringlar, oyimga aytib qo'yinglar, akam ishlari bor ekan, sal kechroq kelar ekanlar deb xavotir olmasinlar. Xo'p? Xo'p. Bo'pti, vohliroq dam olinglar. Xo'p. Siz ham. Vohliroq qilinglar, unaqa kechasigacha telefon o'ynamanglar. Menga qara, nima deyapsan sen? Sal qoldan aytib qo'yishingga. Agar men bo'lmaganimda aniq aytarding.
Ay maddeler ki Zulayho hakkıda. Akenge gapirmeylerdi. Menge olma degenler isimdi. O şakunuya mı aittim? Hazıra mı aittim? Nimaga biz akam aldaşımız kere? Nimaga akam üçün karar kabul kılışımız kere? Doğru, doyligi buluş kere gidi. Baz bir sebeplerge kore bulmadı. Lekin bu degeni akam aldaşımız kere degeni masku. Uçun karar kabul kılışımız kere degeni masku. Akam hama narsani bilishga haqqi bor. O'zi uchun o'zi qaror qabul qilish kerak. Ey, menga qara aqlli. Oymaytdilarmi? Tamom qilish kerak. Oyim sendan, mendan ko'proq narsani biladilar. Doston mehmonni kutib ol, do'stim. Kesinle, kesinle. Assalamu aleyküm. Kepsen de. Siz? Aleyküm assalam. Yakşı mısınız? Yakşı geldin mi? Rahmat. Çarşı mı yapsan mı? Uz yakşı mısınız? Çarşı mı yapsın mı? Namınca kop gettiler yine. Orta bilesen o. Hama yo prob ki. Tırbant bobi atıptı. Şaşılmazsan sekin kedi yapmaz da İlyas Bey bilen. Cezor cayla yo. Yok da mı? Kim mi yo bu? Hayende bu bizi bitti bitekti. Bir yörge fakat kongülge yakın. Jigarla keladi. Seni shu ko'nglimizga yaqinliging uchun olib keldi, radnoy. Rahmat. Gap yo, gap yo. Nima qilib turibmiz? Kiraylik. Qani. Bizdan bo'lsin, aka. Mehmondan bo'lsin. Mayli, mayli. Hop, voy Ilyos, voy. Bugun bir dam olar ekanmiz. İlyos, zo'r bola, o'zimiz sizga. Ha? Bugun bir g'am tashvishlarini unuttiraylik. Rostdan yordam berarmikan? Hali oxirgacha ishonmayapman-da. Bitta qizni juda ham yaxshi ko'rib qolganman-da. Unuta olmayapman shu qizni. Unutgim kelyapti, aka. O'sha narsa yordam berarmikan? Buni yechimi bor. Doston. Aytgan narsalarimni tayyorlab qo'ydingmi o'rta? Bizada hammasi. Qani ko'rsat, ko'rsat. Har doim tayyor bo'lgan. Ko'rsat aqo. Mana. Shu narsa seni butun g'am tashvishlaringni esdan chiqartiradi. Gapimga ishon. Zo'r u. Bu zarar masmakin? Bu umuma zarar mas. Zarar bo'lsa o'zimiz icharmidik? Dostonboy, qani bittadan so'z hammaga. Birinchi mehmonni. Bu do'stimizga. Bunisi menga. Qani oldikmi? Buni oldik. Qani qilib ichadi? Su bilan mı? Dostum, kursu vereyim bitti kanak içişi. Yo, mana bunda içesen de, mana olasan da kulinge. Oy. Yer aylanıyordum, ha? Hamma yo aylanyapti, ha? Bola mazza qilyapti-yu. Ah!
Qo'rqoqma. O'lib qolma. G'alatib ketolma. Uyga ketaman. Doktorga borishim kerak. Uka, bo'ldi, o'zingni bos. Qanaqa doktor? Nimalar deyapsan? Hech qayerga bormaysan. Hammasi yaxshi. Kimoli. Hayotaki. İltimos. Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'lsa borishim kerak. Bo'lsa borishim kerak, qo'yib yuboringlar. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni bos. Bo'ldi, o'zingni bos. Bo'ldi. Qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuboringlar. Bo'ldi, borishim kerak. Bormaysan. Rostdan o'lib qoladi hozir. Nimaga panisaga borasan? Panisaga borish kerak. Panisaga borsa bizni sotib qo'yadi, yo'q. Sotadi bu. Rostdan o'lib qolsa, rostdan suroq olamiz. Nima qilish kerak? Borish kerak. İlyas, İlyas, bo'ldi, bo'ldi, o'zingni bas. İlyas, bo'ldi, oboramiz, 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 bo'ldi. Oboramiz, oboramiz, bo'ldi, o'zingni bas. Chidaysan-a? Chida, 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 oboramiz. Sotmaysan-a? Sotmayman. O'zingni bas. Tur, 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 tur. Tur, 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 bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tur, tur, tur. Chidaysan, qani yur. Endi bo'ldi, chim chim chim. Beqara, o'zing ko'rasan, xo'pmi? Yo'q, o'zing ko'rasan, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ldi. Bo'ldi, hozir hammasi yaxshi o'tib ketadi. Tushunyapsanmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz bu yoqda kutib turamiz, xo'pmi? Bo'ldi. Bor kir. Bor kir. Biz shu yerda bo'lamiz. Hammasi zo'r bo'ladi. Bor kir. To'xta. Kiba. Yordam beringlar. Kim bor? Yordam beringlar. O'lib qolma. Yordam beringlar. Kim bor? Kim bor? Yordam beringlar. Nima bo'ldi? Soqat ketdim. Tinchlikmi? Nima bo'ldi sizga? Yordam beringlar. Soqat ketdim. Kim bor? Yordam beringlar. Tomas, nima bo'ldi? Kelaman, ko'rib oling. O'lib qolaman. Nima bo'ldi sizga? Nima bo'ldi? Qattiq og'riyapti. Soqat ketyapmanda. Nima bezovta qilyapti? Keling, yotib oling. Nima bezovta qilyapti? Soqat ketyapman. Nima bo'ldi? Iltimos, o'lib qolmandi. İltimos. Qattiq og'riyapti. Men olib qolinglar. Nima bo'lganini menga aytsangiz, o'shanga qarab yordam beramiz. Yuragim tez urib ketyapti-da. Soqat ketdi. Kechki nima ovqat yegan edingiz? Do'stam bitta dori berdi. Tushunarli. Keling, qo'lingizni uzating. Dori ichdim-da. Qo'lingizni, qo'lingizni uzating. Doktor apa. Bo'ldi, bezovta bo'lmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Dadam pullari ko'p. Dadam o'tib ketganlar. Lekin pullar bor. Akamga aytaman, sizga olib kelib beradilar. Faqat
obqolim mana. Yoshman de hali. Yıldızxon davlenalari pas. Yoshman hali. Oshqozonlarni yuvamiz. Juda ham yosh. Keyin kapensa qo'yib qo'yamiz. Siz qo'rqmang, sizga hozir birinchi yordam ko'rsatamiz. Rahmat. Doktor apa. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Siz Ilyosning akalari bo'lasizmi? Ha. 16-chi shifoxonaga tez yetib keling, ukangizning ahvollari og'ir. O'zi yaxshimi? Ha, ancha yaxshi, lekin siz tezroq keling, iltimos. Ha, bo'ladi. Qachon odam bo'ladi bu bola? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Yaxshi o'tdalayapsan. Barakalla. Shu yusunda davom etgin. Hammasi rejamiz bo'yicha ketyapti. Men charchadim hammasidan. Nima? Charchadim. Avval o'g'li, endi adasi. Qachon tugaydi bu ishlar? Qochib ketgim kelyapti. Menga qara. Hammasi reja bo'yicha ketyapti. Agar rejam seni deb buzilsa, men seni nima qilishimni o'zing yaxshi bilasan. Men seni qayerdan topganimni ham o'zing yaxshi bilasan. Ha? Tushuntira oldimmi? Ahmoqlik qilma. Bugun yaxshilab dam olginda, ertadan ishga chiqma. Tushundingmi? Tushunarlimi? Tushundim. Ertadan ishga chiq. Xo'p bo'ladi. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshiman. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Qayerdasan? Seni ko'rgim kelyapti. Sog'indim. Men bilan qochib ketgan bo'larmidingiz? Nima? Men bilan uzoqqa qochib ketgan bo'larmidingiz? Hammasini yig'ishtirib. Jiddiy gapiryapsanmi? Umrimda hech qachon bunaqa jiddiy gapni gapirmaganman. Agar xo'p desiz, hamma narsadan voz kechib, hozir o'zda siz bilan birga qochib ketishga tayyorman. Siz qochib ketishga tayyormisiz? Hammasini tashlab. Yo'q, albatta. Oilam, dadamni qanday tashlab ketaman? Shularni o'ylab ko'rdingmi? Namuncha, dadam, dadamni uras. Umringizda hech bir marta bo'lsa ham o'zingiz erkin qaror qabul qilganmisiz? Unda o'sha deysa, etagidan mahkam ushlab olingda. Hech qachon qo'yib yubormang. Yo'qolib qolishingiz mumkin, yosh bolaga o'xshab.
Tuzumisiz, ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat, opa. O'lib qolaman deb o'yladim. Mana ancha yaxshi bo'lib qoldingiz. Yana bir pas yotsangiz, undan ham yaxshi bo'lib qolasiz. Xo'p, bo'ladi. Hali yotsiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka. Voy. Ilyos, yaxshimisan? Siz kimlari bo'lasiz? Men akasi bo'laman. Kiz og'ir ahvolda keldilar. Biz ularga birinchi yordam ko'rsatib, oshqozonlarni yudik. Ular psixotrop moddalar qabul qilib qo'yibdilar. Bundan keyin bunaqa moddalar qabul qilmasinlar. Hozir sizlarni yolg'iz qoldiraman. Undan keyin siz bilan bafurja gaplashib olamiz. Siz nima kerak bo'lsa aytarsiz. Rahmat. Sen jinnimisan sen? Ha? Esing joydami seni? Kim nima bersa ichurasanmi? O menga qara, hozir har doimdan ham jim yuragan payt. Bilasanmi shuni? Aka. Unaqa urushma. Hozir menga hamma narsa ta'sir qilyapti-da. Yomon ta'sir qilyapti lekin. Mash gaplaringizni eslab qoling. Uyga borganda bemalol o'zimga kelganimda urushurasiz. Jim yotib tur, men hozir kelaman. Haligi doktor apani rozi qilib yuborish kerak. Endi sukutim. Bekora bordik-da. Ko'nglim sezyapti, bekora bordik. Ko'nglim sezyapti, bizni sotib qo'yadi. Ko'nglim sezyapti, sotadi. O'lib qolgandachi? O'lsa o'lib ketavermaydimi? Qamalib ketamiz, tushunmayapsan. Qamalib ketamiz. Telefon qilib ko'rsach. Yaxshi fikr. Qani qil, qil, qil. Telefon qilib ko'r. Dinamikaga qo'ychi. Kim ekan? Alo. Ilyos, yaxshimisan? Ha, rahmat. Sen qoling yaxshimi? Ha, bo'ladi, o'rto. O'lib-o'lib qolmayapsanmi? Yo'q. Doktorlar o'zim keltirdi. Rahmat, o'rto. Balsaga olib kelganlaringga. O'lib qolaman deb o'yladim-da, lekin bizlarni sotmadingmi? Yo'q, sotmadim, o'rto. Baraka top, o'rto, maladis. Etmaysanmi bunaqa narsalarni ko'tara olmayman deb? Bilmadim, o'rto. Birinchi martada emanda. Mayli, mayli. O'zingni ehtiyot qil. Sog'ayib ket. Ko'rishga boramiz. Bo'pti, hay. Xo'p, mayli, o'rto. Sotmabdi, yaxshi. Sal qoldi, sal qoldi. Oldingizga kelyotdim. Ismingiz nima edi? Ismoil. Ismoil, ko'rib turibman. Yaxshi oiladan, yaxshi tarbiya ko'rgan farzand ekansizlar. Bunaqa sharoitda bizga hozir o'rganlarga murojaat qilishimiz kerak va ukingizni uchotga qo'yishimiz kerak, nazorat ostida bo'lishlari kerak. Lekin birinchi safariga kechiramiz, faqat sizning mas'uliyatingiz ostida. Xo'p, bo'ladi. Hozir olib ketishingiz mumkin. Hamma muolajalarni qildik. Uyga borib dam olsalar yaxshi bo'lib qolarlar. Faqat sizning nazoratingiz ostida. Xo'p, bo'ladi. Boshqa bunaqa yomon illatlarga o'rlashib qolmasinlar.
oxiri yomon bo'ladi. Xazob keturay demay? Xazob keturing. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Yulduzxon analiz javoblari keldimi? Ha, keldi. İlyas dur. Uyga ketamiz, dur. Ki oyog'ingni. Menga qara Ilyos. Hozirgi gapirgan gaplarimni yaxshilab eshitgin, xo'pmi? Hozir oilamizda qanaqa sharoitligini bilasan. Nima kunlarni boshdan kechirganimizni ham bilasan. Onam qanaqa qiynalganlarini ham bilasan. Men hozir deyarli hech narsani eslolmayotganimni ham bilasan. Shu paytda sen oilamizni bir erkak kishisi bo'lib, vaziyatni yaxshilab, hammaga yordam berish o'rniga qilib yurgan ishlaringni qara. Hozir har doimgidan ham onamizni dillarini zig'irchalik bo'lsa ham xira qiladigan narsalardan o'zimizni tiyishimiz kerak. Bu dunyoda onadan aziz narsa yo'q. Onamizdan boshqa hech kimimiz qolmadi. Qilgan ishini bilsalar, qanaqa siqilarlar, qanaqa xafa bo'larlar. Sen menga hozir har doimgidan ham kereksan. Tushunyapsanmi? Keyin do'st tanlashda juda ehtiyot bo'lgin. Do'stlar seni yo bir yaxshilik keltadi, yo o'lim yoqasiga olib boradi bugunga o'xshab. Eng qizig'i o'z olib boradi seni. O'sha jarlikka uloqtirib o'zi tashqaridan ko'rib turadi ahvolingni. Bunaqa bolalardan juda uzoq yur. Tushuntira oldimmi? Bugungidagi holat boshqa qaytarilmasa. Agar yana bilib qolsam, juda qattiq xafa bo'laman. Va juda qattiq xafa qilaman. Tushundingmi? Hozir birgalashib kelamiz. Vaziyatni yaxshilab, uydiklarni xursand qilib hozirgi ahvoldan qutqarib olib chiqishimiz kerak. Buning uchun sen menga keraksan. Men bilamisan? Tushundingmi meni? Men seni yaxshi ko'raman. Lekin boshqa bunaqa ish qilmagin. Kechiring aka. Boshqa umuman qaytarilmaydi. Mayli, bu ishingni bir yoshlikka yo'yamiz. Yoshlik qilib qo'ydi deymiz. Lekin bundan keyin kechirim so'rashdan ko'ra kechirim so'ramaydigan ishlar qilishga harakat qilgan. Tushundingmi? Xo'p. Aka. Bugungi ishi hech kim bilmay qo'ya qolsin. Oyim bilmasinlar. O'z shunday ham aytmoqchimas edim. Lekin sen menga va'da berishing kerak. Va'da beraman. Boshqa hech qachon bosh qaytarilmaydi. Kechiring aka. Men senga ishondim. Bo'ldi. Rahmat. Kirib damingni ol. Yuz-qo'lingni yuv. Xo'p, mayli aka. Men biroz aylanib kelaman. Yeah.
Geldin mi balam? Assalamu aleyküm. Assalam. Voy. Assalomu alaykum dadasi. Qo'ying, o'zim qo'yib beraman. Alaykum assalom. Ovora bo'lib shuncha narsa tayyorladingizmi dadasi? Ha, meni kutganingizda men o'zim biror narsa tayyorlab berardim. Ha, men san tayyorlasan deb o'tiribman hammasini. Yo'q, men oshxonaga endi kirdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldinglarmi? Rahmat. Hamma narsani tayyorlab qo'ydim. Bugun meni vaqtli boradigan joyim bor edi. Shunga ketyapman. Yaxshi o'tiringlar. Kuningiz yaxshi o'tsin. Yaxshi bo'l. Yaxshi qoling. Xo'p. Qizing bugun boshqachami? Ja kayfiyati chog'. Ilohim, har doim shunaqa bo'lib yursin. Bo'stingmasin. Oling dedi jonisi. Mana bulardan oling, oling. Shirinliklardan oling. Mana. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, vafodor itga o'xshab kutib o'tiribsanmi? Sen bor. Kirur. Odam qo'yningdagi ilon bo'lgandan ko'ra vafodor xatiko bo'lgan yaxshi. Aqllisan. Juda ham aqllisan. O. Men bilanchi? Ko'p o'chak sho'rma tushundingmi? Men uchun sen kichkina bir pashshasan. Senda qalani bir deganda o'ldirish qo'limdan keladi. Agar qog'oz bilan ruchka bo'lmaganda boshqacha gaplashardim. Keldinglarmi? Ha, keldik. Bo'lmay ketib maza qildingizmi? Yo'q, zerikib ketdim. Oyim qani? Yana mı? Ha, opa. Oy. Yaxshimisan? Bizga kelganidek. Ha, yaxshi. Hozir. O'zingchi? A, men ketyapman. Ha, ishgami? Ha. Yaxshi bor. Xo'p. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, pochcha. Yaxshimisiz? Tuzumsiz? Sizlaring yaxshimisiz? Yaxshi keldinglarmi? Ishga ketyapsizmi? Yo'q, men bir ikkita ishlarim bor edi. O'shalarni bitirib keyin o'taman. Bo'ldi. Sizlar ishga ketyapsizlarmi? Ishga. Gaplashamiz bo'lmasa. Bo'pti, mayli. Xo'p, ko'rishamiz.
Yaxshi kelding, Bobur. Rahmat. O'zing yaxshimisan? Yo'q, ishlar bor, gaplashamiz. Serulga o'tirur. Xo'p, meni diqqat bilan eshit. Senga bugun muhim topshiriq bor. Pochchani qadam bosish yoqmayapti menga. Uni orqasidan kuzatasan. Bugun qilgan ishing faqat shu uchun dina. Yaxshi. Men ishxonaga o'zim yetib boraman. Bo'pti. Yaxshimisan, og'ayni? Qalaysan, yaxshimisan? Ahvoling yaxshimi? Yaxshi bo'lib qoldingmi? Tuzumisan? Ahvoling yaxshimi? Rahmat. Kecha o'zi yomon bo'ldi-da. Biroq aytib qo'ymaysanlarmi? Biz ham bilmadik desangiz bunaqa ta'sir qilishini. O'lib qolsam bilasanlarmi nima bo'lardi? Yo'q. O'lib qolgan bo'lardim. Mayli, o'tib ketdi eng muhimi. Erkakchilikda bo'lib turadi. Emanga qara. Rostamizdan sotib qo'ymadingmi? Ayyo. Hamma meni ko'rinishimdan shunaqa deb o'ylaydi. Lekin men bunaqa bola emasman, do'stim. Men hech kimni sotmayman. Erkak, malades, baraka top. Aytgancha, hayot qani. O'shandan beri yo'q. Biz ham topa olmayapmiz. U seni sotib qo'ydi deb o'yladi menimcha. Oldin ham qamalgan ekan. Boshqa qamoqqa kirmayman deb qochib ketdi. O'zi o'sha bola menga yoqmagan edi-da. Menga ham. Mayli. Ahvoling yaxshi bo'lsa bo'ldi. Sotmaganingga rahmat. Yana dorilik kerak bo'lsa xabarlashamiz. Xaliroq. Bo'pti. Dorilaring boshingda qolsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kecha kelishganimizdek, men keldim. Bo'ldi, ichkarida gaplashamiz. Ah, xo'p. Rahmat. Keling, marhamat. O'tiring. Rahmat. Xo'p. Quloqim sizda. Ismoil aka, meni eslayapsizmi? Men Zulayxoman. Sizni qaylig'ingiz. To'yimiz bo'lish kerak edi. Dadalarimiz yoshligimizdan kelishib qo'yishgan edi. Keyin ota-onamiz biroz kelisholmay urushib qolishdi. Keyin to'yimiz bekor qilindi. Keyin siz avtohalokatga uchradingiz. Komaga tushdingiz. Men sizni bir yil kutdim o'zingizga kelishingizni. Siz o'zingizga keldingiz, lekin gapirmasdingiz. Gapirishni boshlaganingizni eshitganimda o'zimga sig'may ketdim.
kasalxonaga borganimda meni tanimadingiz. Men juda xafa bo'ldim. Lekin doktorlar menga aytdiki, siz xotirangizni yo'qotibsiz. Vaqt o'tib, bu joyga tushadi deyshtdi. Eslashingizga hali umid bor ekan. Eski borgan joylaringizga borish kerak ekan. Yaqinlaringiz bilan muloqotda bo'lishingiz kerak ekan. Shunga men yoningizga keldim. O'zimni eslatishga, sizga yordam berishga. Meni eslayapsizmi? Ozgina bo'lsa ham. Esizdami? Birga tomga chiqardik. Kutubxonada uchrashganmiz. Yoshligimda menga klon sovg'a qilgansiz. Eslayapsizmi? Tushunarli. Xo'p, qarang, singlim. Taxminan qancha pul undirmoqchisiz mendan? Tushunmadim. Yo, keling ochiqchasiga gaplashaveramiz. O'zingiz ham, meni ham vaqtimni ketkizmaymiz. Taxminan mendan qancha pul undirmoqchisiz? Shu pulni men sizga beraman. Shu bilan siz ham, men ham vaqtdan yutamiz va siz meni tinch qo'yasiz. Qancha pul undirmoqchisiz? Assalomu alaykum, Aliyor Baxtiyorovich. Va alaykum assalom, Afruza. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi. Senda gapim bor, yur ichkariga. Nima? Ichkariga yur, gapim bor. Kecha gaplaringni o'ylab ko'rdim. Men roziman. Qaysi gaplarimmi? Sen bilan birga qochishga. Xohlagan joyingga ketamiz. Xohlasang hozir ketamiz. Tayyormisan? Ismoil aka. Siz meni noto'g'ri tushundingiz. Axir men tushunarli, demak men sizga tushuntira olmadim, boshqacharoq tushuntiraman. Biz shunaqangi zamonda yashayapmizki, odamlar pul uchun hamma narsaga tayyor. Vijdonini ham sotyapti, tanasini ham sotyapti. Tuyg'ularini ham sotyapti. Hatto o'z ona bolasini ham sotyapti. Chunki bu oh-voh degan narsa emas, men hammasini yaxshi tushunaman. Bu sulaqayotgan ishlar bora-bora kasbga aylanib ketyapti. Shunga siz menga qancha pul undirmoqchisiz? Meni aldab, shuni aytsangiz, men shu pulni sizga beraman. Tushuntira oldimmi? Men Zulayxoman. Menga qara. Eshitgansan, bitta puli bor bola xotirasini yo'qotgan, oldiga boraman. Men sizni qaynoqingizdan to'yimiz bo'lish kerak edi, u yoq bu yoq deyman, qo'yniga kiraman, pulni undiraman, keyin ketaman aldab deb. Nima qilasan shuncha vaqtingni yo'qotib shu pulni beraman deyapman? Menda oldin qancha odamni qayliq bo'lgansan? Oxirgi qayliqingdan necha pul undirding? O'sha pulni beraman. Va meni tinch qo'yasan. Sen ham, men ham vaqtdan yutamiz. Mendan necha pul undirmoqchisan? Ismoil aka, siz meni noto'g'ri tushunibsiz. Menga qaray. Yo pulni et, yo yo'qol va boshqa ko'zimga ko'rinma. Xohlagan joyingga ketamiz. Xohlasang hozir ketamiz. Tayyormisan? Kecha aytganimda rozi bo'lish kerak edi. Endi kech. Yo'qol! Sovchilaringizni yuboravering, men roziman. Thank you.
irodaga nima dediz? Irodaga ajrashaman deb aytdingizmi? Yo'q, hali ayta olmadim. Nimaga? Mavrida bo'lmadi. Gaplashish imkoni bo'lmadi xullas. Dilshod aka, homila kundan kunga katta bo'lib ketyapti. Bu birinchidan. İkinciden, irsiz bola tug'ish niyatim yo'q. Va uchinchidan, otasiz bolani katta qilish niyatim yo'q. Ham bunga yo'l qo'ymayman. Chunki men o'zim otasiz katta bo'lganman. Bolamga bu hayotni ravo ko'rmayman. Dilnoz, menga qara. Birinchidan, bola unaqa katta bo'lgani yo'q. Unaqa bilinib qolgani ham yo'q. İkinciden, men senga xotinim bilan ajrashaman, senga uylanaman dedimmi? Ha? Aytdimmi? Men erkakman, lavzimda turaman. Sen yana ozgina sabr qilgin. Bo'ldi, hammas joyda bo'ladi. Dilshod aka, agar o't-botga qochib ketaman yoki yo'q bo'lib qolaman deb aldab, shunaqa rejalar tuzib yurgan bo'lsangiz, chorani xom sanabsiz. Men sizni yer tagidan bo'lsa ham topib olaman. Boshingizga shunaqangi narsalarni solamanki, tug'ilganingizga pushaymon bo'lasiz. Yo'qotadigan hech narsasi yo'q odam nimaga qodir bo'lishini tasavvur ham qila olmaysiz. Dilnoz, Asana, shakarim, hozir bilasanmi? Xullas, bitta reja tuzilgan. Xo'sh. Agar men hozir iroda bilan ajrashadigan bo'lsam, o'sha rejaga putur etishi mumkin. Agar u rejaga putur etadigan bo'lsa, meni kallam ketadi, Asalim. Sen xato tasavvur ham qila olmaysan buni qanaqa darajada muhimligini. Sen sabr qilgin, yana ozgina sabr qilgin. Bo'ldi, hammasi joyida bo'ladi. Baribir ajrashasiz. Bo'ldi. Xullas, Dilshod aka. Men sizga aytadiganimni aytdim. Xulosa o'zingizdan. Dilnoz, bo'ldi, qo'y bunaqa gaplarni. Ovqatingiz bo'ldimi? Ketdik, keta qolaylik. Xo'p, bo'ldi. Nasi? Kalisa? Ha, Kalisa. Yaxshi. Rahmat. Yaxshi man. Ha.
tinchlikmi, nimaga kayfiyating yo'q? Menga qara. Senga bitta savolda. Xo'p. Odam o'zini yaqinini aldashi noto'g'ri-ku, to'g'rimi? Undan haqiqatni yashirish bu noto'g'ri-ku. Yo, endi odam jo aldash deb tashama, bu aldashmas, keyin haqiqatni ham yashirishmas. Endi ani asling kabi ko'ringaning kabi bo'l deyishing mumkin, lekin bu ani odam aldab o'zini boshqacha qilib ko'rsatib 200 lamachilik qilish emas. Bu shunchaki yaxshi tomonga o'zgarish. Ani kuni ani psixolog domla bilan gaplashib qoldim. Yo'lda ko'rishib ani bo'ylovli tepakal bo'yi pastekina domla bor. Layu bilasana? O'sha domla bilan gaplashdim. U odam maslahat berdilar. Odam yaxshi tomonga o'zgarish kerak deb. Faqat maslahat oldim, keyin sinab ko'rdim. Nimasi yomon yaxshi tomonga o'zgarishni? Yo'q, hamma qarorni o'zi uchun o'zi qabul qilish kerak-ku. Birov uchun qaror qabul qilinmaydi-ku, to'g'rimi? Yo'q, endi qaror qabul qilish deb tashama, chunki Botirni umuman aloqasi yo'q. Shunchaki maslahat berdi. Yonimda turib, "Ani kostyumni kiyib ko'rdim, razmeri katta ekan" dedi. "Keyin bo'pti" dedim. "Buning razmeri shu tushdi" dedi. Bo'ldi. Keyin Botirni umuman aloqasi yo'q. Qarorni o'zim qabul qilganman. Unaqa tushunma. O'zim qaror qabul qilaman. Kelajakda ham faqat o'zim qaror qabul qilaman. Nimalar deyapsan? Ustingga nima kiyib olding? To'yim bormi bugun? Qanaqa to'y? Kim to'yi? Yur, darsga kiramiz. Qo'shuncha gap bu haqida bo'lmadimi? To'xta, anaqa to'xtab turgin. Nasi? Suvini ich. İç suvini. Men seni tovlamachi desam, qip-qizil jinni ekansan-u. Bitta gapga ham odam o'zini mashina tagiga tashlaydimi? Men o'zimni mashina tagiga tashlamoqchi emasdim. Shunchaki mashinani ko'rmay qoldim. Chunki siz meni qattiq xafa qildingiz. Keyin men tovlamachi emasman. Men sizga bor haqiqatni aytdim. Siz esa menga ishonmadingiz. Xo'p. Tasavvur qilamiz, sen meni aldamading. Men senga ishondim deylik. Qanaqa qilib yordam bermoqchisan xotiramni qaytarishga? Siz xotiringizni yo'qotgansiz. Lekin doktor aytdi. Xotiringizni qaytarish mumkin ekan. Bu uchun ilgari borgan joylaringizga ko'proq borishingiz kerak ekan. Yaqinlaringiz bilan ko'proq muloqotda bo'lishingiz kerak ekan. Biz siz bilan juda ham baxtli damlarimiz o'tkazganmiz. Agar xo'p desiz, o'sha joylarga olib boraman sizni. O'sha daqiqalarni boshqatdan yashaymiz o'sha yerda. Xo'p, mayli. Qayerdan boshlaymiz borish? Men ro'yxat qilib qo'yganman. Birin-ketin boraveramiz. Bo'pti. Men senga imkon beraman. Aytganingni qilib ko'ramiz. Baribir yo'qotadigan hech narsam yo'q. Bugun uyinga borginda yaxshilab o'zingga kelib dam olgin. Xo'p. Tushundingmi? Ertaga ertalab sen bilan ko'rishib, o'sha aytgan joylaringga birga boramiz. Tushundingmi? Ha. Faqat yo'llardan hozir ehtiyot bo'lib ketgan mashina yo'llardan o'tayotganda ayniqsa. Boroq. Rahmat. Mayli. Xo'jayin, qahvayiz. Shomurod, Shomurod.
Qahva damlashiyam, boplaysan-da. Agar men buyurgan ishlarni yaxshilab qilganingda, shunaqa ishlar qilib yurmasding. Yaxshi, xo'jayin, hal qilamiz. Hozir, bir daqiqa. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz Lolan dadasimisiz? Ha, ha. Sizni shahar kasalxonasidan bezovta qilyapmiz. Qizingiz avtohalokatga uchradi. Parokandadur xayollarim qaylarda suzar. Parokandadur tuyg'ularim bemor uzr. Parokandadur yurak nafas oladi bazur. Parokandadur sevgim nechun beradi oson. Inson deganlari bir-biriga doim beradi azob, berib bestaroq qiladi xunob. Har qadamida qo'yib bu tuzoq. Nechun bu odam nasli doim qilib isyon. Qiladi gumon ergashtirib shayton. Unutirib aslini abadiyatini qiladi xazon. Vafo nima do'st nima unutamiz sotamiz. Arzimagan matoh deb vijdonni yo'qotamiz. O'zimiz kabi funiy maxluqqa ko'ngil qo'yib ertaga boqiy zotga qanday qilib boqamiz. Vafo nima do'st nima unutamiz sotamiz. Arzimagan matoh deb vijdonni yo'qotamiz. O'zimiz kabi funiy maxluqqa ko'ngil qo'yib ertaga boqiy zotga qanday qilib boqamiz.